Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, kanalimiz obunachilari. Yana bir bor sizlarni video darsliklarimiz orqali ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi video darsligimizning mavzusi organizmning ichki muhiti, aynan qonga oid bo'ladi. Ma'ruzachi Qurbonali Erkayev. Demak, organizmning ichki muhiti. Ichki muhitni nima tashkil etadi? Organizmning ichki muhitini hujayra ichidagi va hujayra tashqarisidagi suyuqliklar tashkil etadi. Hujayra ichidagi suyuqlik bu aynan sitoplazma hisoblanadi. Hujayra tashqarisidagi suyuqliklar esa quyidagi 3 guruhga bo'linadi. Bular to'qima suyuqligi, limfa suyuqligi va qondir. To'qima suyuqligi hujayralarning orasida bo'ladigan suyuqlik bo'lib, bu suyuqlik qon tomirlari, ya'ni qon hisobiga doimo yangilanib turadi. To'qima suyuqligining vazifasi hujayrani oziqlantirish va hujayradagi moddalar almashinuv mahsulotlarini ajratib, qon orqali turli a'zolarga yetkazib berish. Limfa suyuqligi bu limfa tugunlarida hosil bo'ladigan suyuqlik hisoblanadi. Limfa suyuqligining qondan farqi eritrositlar va trombositlarning bo'lmasligi jihatdan qondan farq qiladi. Limfa suyuqligida ko'plab miqdordagi immun hujayralar, limfositlar bo'ladi. Demak, sizlar bilan bugun qon haqida gaplashamiz. Demak, qon. Qon organizmda quyidagi vazifalarni bajaradi. Ularning birinchisi transport. Qon, demak, turli a'zo va to'qimalarga moddalar almashinuv mahsulotlarini, oziqa va shu bilan birga kislorodni tashib borish vazifasini bajaradi. Bu qonning transportlik funksiyasi. Boshqarish. Endokrin sistema a'zolari, ya'ni ichki sekretsiya bezlarida hosil bo'lgan gormonlar bezlardan a'zolarga qon orqali yetkazib boriladi. Demak, bu gumoral boshqarishda ham ishtirok etadi. Uchinchi vazifasi bu himoya funksiyasidir. Qondagi immun hujayralar, leykotsitlar va limfositlar odam organizmini turli xil mikrob, zamburug' va virusli kasalliklardan va boshqa omillardan himoya qiladi. 4-chi funksiyasi termoregulyatsiya. Bu tana haroratining doimiyligini saqlashdir. Ya'ni qon bizning organizmimizda tinimsiz harakatlanib, tana haroratimizning doimiyligini bir miqdorda ushlab turishni ta'minlaydi. Demak, qonning fiziologik ko'rsatkichlari. Qaysi ko'rsatkichlar qonning fiziologik ko'rsatkichlari deb ataladi? Bular qonning zichligi yoki solishtirma massasi. Qonning zichligi 1,050 va 1,060 dir. Plazmaniki, ya'ni qonning bir tarkibiy qismi hisoblangan plazmaniki 1,025 va 1,034. Shakilli elementlar. Qon hujayralarining zichligi 1,090 dir. Demak, ko'rinib turibdiki, qonning zichligi suvnikidan biroz yuqori bo'ladi. Qonning yopishqoqligi. Qonning yopishqoqligi suvga nisbatan 5 marta yuqori. Bu qonning tarkibidagi oqsillari va eritrositlarning miqdoriga bog'liq holatda bo'ladi. Qonning osmotik bosimi. Bu 7,6 8,1 atmosfera bosimiga teng bo'ladi. Izotonik eritma. Organizmimizdagi 0,9% eritmalarni biz izotonik eritmalar deb ataymiz. Ya'ni bir xil bosimga, bir xil osmotik xususiyatga ega bo'lgan eritmalarni. Izotonik eritma organizmdagi eritrositlarning ichidagi va hujayralar orasidagi suyuqliklarni bir xil miqdorda taqsimlab, bir xil bosim bo'lishini ta'minlab beradi. Gipertonik eritma bu konsentratsiyasi 0,9% dan yuqori bo'lgan eritmalardir. Agarda biz 0,9% dan yuqori, ya'ni gipertonik eritmani odam organizmiga, ya'ni qonga quyadigan bo'lsak, bu yerda quyidagi holatni kuzatamiz. Quygan eritmamiz masalan 1% li bo'ladigan bo'lsa, ya'ni gipertonik bo'lsa, eritrositlarning ichidagi suv eritmaga chiqa boshlaydi. Buning sababi o'sha osmotik bosim bilan bog'liq. Eritmamizning foiz konsentratsiyasi yuqori, 1% eritrositning ichidagi konsentratsiya 0,9%. Bu yerda ikkala eritmaning
bosimi tenglashgunga qadar eritrositning ichidagi suv eritmaga, ya'ni gipertonik eritmaga chiqa boshlaydi. Buning hisobiga eritrositlarning ichida suv chiqishi hisobiga eritrositlar bujmaygan ko'rinishga keladi. Chunki eritrositning ichidagi konsentratsiya past. Eritmada konsentratsiya yuqori bo'lguncha suv tashqariga harakat qiladi va eritrosit bujmayadi. Gipotonik eritma, ya'ni konsentratsiyasi 0.9% dan past bo'lgan eritmalardir. Agarda biz gipotonik, masalan 0.8% eritmaga eritrositlarni soladigan bo'lsak, bu yerda eritrositning ichida endi konsentratsiya yuqori 0.9%, eritma esa 0.8% dedik. Buning hisobiga konsentratsiya yuqori bo'lgan tomonga suv harakatlanadi, ya'ni bosim hisobiga tortiladi va bu yerda eritrositning ichiga suv kira boshlaydi va eritrosit o'zining yassi disksimon shaklini yo'qotib, yumaloq shaklga kira boshlaydi. Va bora-bora suv ko'p kirishi hisobiga eritrositlar yorilib ketadi. Demak, bu o'sha osmotik bosim bilan bog'liq bo'lgan jarayonlardir. Shuning uchun organizmga, ya'ni barcha issiqqonli organizmlarga izotonik eritma quyiladi. Gipertonik ham emas, gipotonik ham emas. Bu demak, mana shunday patologik jarayonlarga sababchi bo'ladi ikki xil gipertonik va gipotonik eritmalarimiz. Biz qonni qismlarga ajratish uchun qonni demak, probirkaga solamiz va bir necha tomchi geparin moddasini quyamiz, chunki qonimiz o'sha quyilib qolmasligi uchun. Va bu probirkadagi qonni sentrifugada aylantiramiz. Va aylantirganimizdan keyin qonni mana shunday qismlarga ajralganini ko'rishimiz mumkin. Bunda qon plazmasi 55% ni tashkil etadi qonning. Leukotsitlar va trombotsitlar 1% dan kam miqdorini tashkil etadi. Eritrositlar esa qonning 45% ni tashkil etadi. Demak, qon mana shunday tarkibiy qismlardan iborat bo'ladi. Qonning birinchi tarkibiy qismi bu plazmadir. Plazma ko'rib turganingizdek och sariq, deyarli rangsiz tusda bo'ladi. Uning tarkibiga e'tibor beradigan bo'lsak, asosiy qismi 90-92% qismi suvdan tashkil topgan, 7-8% turli xil molekulyar massaga ega bo'lgan oqsillar, 0.8% lipid, ya'ni yog'lar, 0.1% uglevod tashkil etadi. Undan tashqari plazma tarkibida bo'ladi osh tuzi, ya'ni mineral tuzi 0.9%, gormonlar, antitello va fermentlar ham mavjud. Plazma o'zining tarkibida antitellolar saqlaganligi uchun, demak, davolovchi xususiyatga ega. Shuning uchun plazmalarni, demak, bemorlarga quyish uchun mana shunday paketlarda, ya'ni flakonlarda ko'rishimiz mumkin. Bunda o'sha tarkibida antitello saqlaganligi uchun bir odamdan bir odamga quyish uchun maxsus tayyorlangan flakonlardir. Qizil qon tanachalari, ya'ni eritrositlar. Eritrositlar manbasi suyak ko'migi, ya'ni eritrositlar suyakning ko'migidan hosil bo'ladi, ya'ni qizil ilikdan. Qizil ilik odam tana massasi 70 kg'lik bo'lgan odamlarda o'rtacha 1,5 kg miqdoriga yaqin qizil ilik bo'ladi. Qizil ilik naysimon suyaklarimizda va barcha g'ovak suyaklarda, yassi suyaklardan faqat chanoq suyagida uchratishimiz mumkin. Faqatgina mana shu suyaklarda qizil ilik qismi bo'ladi. Va parchalanadi taloqda va jigarda, ya'ni yoshini yashab bo'lgan eritrositlar taloq va jigarda parchalanadi. Shakli ko'rib turganingizdek disksimon shaklda yassi va o'rtasi biroz botiq. Bu eritrositlarning disksimon va o'rtasining botiq bo'lishi bu ularning yuzasining ortishiga sababchi bo'ladi. Yuzasining ortishi esa o'zida ko'p miqdorda kislorodni biriktira olishiga imkoniyat yaratadi. Demak, shakli disksimon, biroz botiq. Yashash muddati suyak ko'migidan hosil bo'lgan eritrositlar o'rtacha suyak ko'migidan chiqqandan keyin 120 kun yashaydi. Eritrositlarning voyaga yetganlarida, ya'ni suyak ko'migidan chiqqan, qonga chiqqan eritrositlarda yadro bo'lmaydi. Suyak ko'migidagi yosh eritrositlarda yadrosi mavjud. 1 ml qonda o'rtacha miqdor 5 millionni tashkil etadi. Eritrositlarda qanday oqsillar mavjud? Bular gemoglobin, bu eritrositning asosiy oqsili hisoblanib, vazifasi kislorodni biriktirib olib a'zolarga yetkazib berish,
karbon angidridini biriktirib o'pkalarga olib kelish vazifasini bajaradi. Rhesus omil. Demak, kislorodda rhesus omil degan antigen oqsillarimiz ham mavjud. Bu omil 1940-yilda Landsteiner tomonidan aniqlangan. Va agglutinogen A va B antigenlari ham eritrositlarning membranasida mavjud. Vazifasi transport, ya'ni kislorod va karbon angidridni tashib keltirish vazifasini bajaradi. Qon guruhlari. Qon guruhlari 1901-yilda Landsteiner tomonidan birinchi guruh aniqlangan, keyinchalik 1907-yilda qolgan 2-chi, 3-chi, 4-chi qon guruhlar Yanski tomonidan aniqlangan. Qon guruhlari bu ikkita oqsilga ko'ra belgilanadi. Masalan, birinchi qon guruh o'zining tarkibida, ya'ni plazmada agglutinin oqsilining A va B, ya'ni alfa beta fraksiyasini saqlaydi. Alfa formasi ham bor, beta formasi ham bor. Eritrositlar tarkibida esa agglutinogen A ham, B ham mavjud emas, umuman yo'q. Ikkinchi qon guruh plazmasi tarkibida agglutinin beta bo'ladi. Faqat eritrositlar tarkibida esa agglutinogen A mavjud. 3-chi qon guruh plazmada agglutinin alfa saqlaydi, eritrositlarda agglutinogen B bo'ladi. 4-chi qon guruh plazmada agglutinin umuman yo'q, eritrositlarda esa agglutinogen A va B bo'ladi. Demak, qon guruhlarini belgilashda biz mana shu ikkita oqsilga e'tibor qaratamiz. Bular plazmada agglutinin alfa va beta, eritrositlarda esa agglutinogen A va B ning mavjudligiga qarab qon guruhlarini mana shunday qismlarga ajratamiz. Rhesus omil bu antigen oqsil hisoblanadi. Boy aytib o'tganimizdek, Landsteiner tomonidan 1940-yilda aniqlangan. Demak, bu eritrositlarning membranasida bo'ladi. Agar rhesus omil odamlarda bo'lsa, bu musbat deb ataladi. Bo'lmasa esa bu manfiy holat bilan belgilanadi. Masalan, birinchi qon guruhimiz bu yerda ikki xil formada bo'ladi. Rhesus manfiy va rhesus musbat ko'rinishida. Nima uchun? Chunki rhesus omil bo'lsa, biz aytib o'tganimizdek, rhesus musbat odamlar bo'ladi. Rhesus omil bo'lmasa, rhesus manfiy odamlar bo'ladi. Birinchi qon guruhini biz 0 bilan ifodalaymiz. Rhesus omilning bo'lishiga ko'ra 0 plus, bo'lmasligiga ko'ra 0 minus. Nima uchun 0 bilan ifodaladik? Chunki eritrositlarning yuzak qismida agglutinogen A va B umuman yo'q. Shuning uchun faqatgina biz 0, ya'ni bu yerda agglutinogen bo'lmagani uchun 0 bilan ifodaladik. Rhesus manfiy odamlarda mana ko'rib turibsiz, rhesus omil yo'q. Eritrosit membranasida rhesus musbat odamlarning eritrosit membranasida rhesus omil antigen oqsillari joylashgan bo'ladi. Ikkinchi qon guruh bu A bilan ifodalanadi, chunki eritrositlar tarkibida agglutinogen A saqlaganligi uchun. Va undan tashqari rhesus omil bo'lsa, bunday odamlar A musbat bilan ifodalanadi, chunki rhesus omil eritrositda bor. Mana ko'rib turibsiz, rhesus omil ham bor bu yerda, agglutinogen A ham bor eritrosit tarkibida. Rhesus manfiy odamlarda esa, ya'ni ikkinchi qon guruhlarda faqat agglutinogen A bo'ladi, rhesus omil yo'q. 3-chi qon guruh odamlari, bular B bilan ifodalanadi, chunki eritrositlarning membranasida agglutinogen B saqlaganligi uchun. Agar rhesus omil bo'lsa, bunday odamlar rhesus musbat deyiladi. Rhesus omil bo'lmasa, rhesus manfiy deyiladi. Rhesus musbatlarning eritrosit tarkibida rhesus omil ham bor va shu jihatdan agglutinogen B ham bor. Rhesus manfiy odamlarda esa faqatgina agglutinogen B bor, rhesus omil yo'q. 4-chi qon guruh A va B bilan ifodalanadi. Rhesus omil bo'lsa AB musbat, rhesus omil bo'lmasa AB manfiy. Ya'ni bu yerda ham o'sha rhesus omilning bor yo'qligiga ko'ra musbat va manfiy bo'ladi. Va bu yerda agglutinogen A ham mavjud, agglutinogen B ham mavjud. Ya'ni bu 4-chi qon guruhli odamlarda. Demak, bu qon guruhlari edi. Qon quyish. Demak, bemor ko'p qon yo'qotganda va boshqa turli xil holatlarda qon quyish amaliyoti amalga oshiriladi. Masalan, birinchi qon guruh o'z navbatida birinchi qon guruhli odamlarga qon bera oladi. Bu yerda beruvchilar donor deyiladi. Demak, birinchi qon guruh
birinchi qon guruhiga qon beradi. Ya'ni o'ziga o'xshash bo'lganligi uchun bu yerda oluvchi odam retsipient. Birinchi qon guruh, birinchi guruh uchun retsipient vazifasini bajaradi. Va undan tashqari birinchi qon guruhli odamlar ikkinchi qon guruhli odamlarga ham qonini bera oladi. Demak, birinchi qon guruhlar ikki uchun ham donordir. Shu jihatdan uchinchi qon guruhli odamlarga ham qon bera oladi. Va to'rtinchi guruhli odamlarga ham qon bera oladi. Demak, birinchi qon guruhli odamlar birinchi, ikkinchi, uchinchi va to'rtinchi barcha qon guruhli odamlarga qonini bera oladi. Demak, ular universal donorlardir. İkinci qon guruh. Demak, albatta o'ziga qon bera oladi. Chunki o'xshash va bir xil oqsil saqlaganligi uchun va shu jihatdan 4-chi guruhli odamlarga ham qonini bera oladi. 3-chi qon guruhli odamlar o'ziga qon bera oladi va 4-chi guruhlarga ham qon bera oladi. 4-chi guruhli odamlarimiz faqatgina o'ziga qon bera oladi. Demak, ko'rinib turibdiki, 1-chi qon guruhli odamlar barcha guruhlar uchun donor, ya'ni beruvchi vazifasini bajaradi. Shuning uchun ularni biz universal donorlar deb ataymiz. 4-chi qon guruhli odamlar esa o'zidan tashqari 1-chi, 2-chi va 3-chi guruhli odamlardan qon oladi. Shuning uchun biz 4-chi qon guruhli odamlarni universal retsipientlar, ya'ni oluvchilar deb ataymiz. Demak, bu yerda beruvchi donor, oluvchilar esa retsipient deyiladi. Oq qon tanachalari, ya'ni leykotsitlar. Leykotsitlar bularning turli xil formalari mavjud. Ularning manbasi qizil ilik, ya'ni suyak ko'migi, taloq, limfa tugunlari, ayrismon bez. Demak, barcha qon hosil qiluvchi a'zolardan leykotsitlar hosil bo'ladi. Shakli o'zgaruvchan amyobasimon ko'rinishga ega. Yashash muddati 2-5 kun. 1 ml qondagi miqdori o'rtacha 6-8 ming donani tashkil etadi. Vazifasi himoya funksiyasi. Ya'ni organizmga tushgan mikroblarni, zamburug' va bakteriya, viruslik qo'zg'atuvchilarni leykotsitlar qamrab olib, parchalab yuboradi. Demak, leykotsitlarning bu xususiyatini fagotsitoz deb ataymiz. Ya'ni biror bir yot organizmni, bizning organizm uchun yot bo'lgan belgi omillarni o'zi bilan qamrab olib, parchalashi fagotsitoz deyiladi. Bu hodisa Mechnikov tomonidan aniqlangan, bu fagotsitor nazariya bilan bog'liq. Demak, fagotsitozni ko'rib chiqadigan bo'lsak, masalan, bu yerda mana shu leykotsitning oldiga biror bir bakteriya hujayrasi yaqinlashadigan bo'lsa, leykotsitlar retseptorlar orqali bu bakteriyani avvalambor tanib oladi va uni amyobaga o'xshab qamrab olib, ya'ni soxta oyoqlar yordamida o'zining hujayrasi ichiga kiritadi. Bu, demak, fagotsitozning birinchi bosqichi hisoblanadi. Bu yerda fagosoma hosil bo'ladi. Ya'ni o'sha leykotsitning membranasi bilan o'ralgan bakteriya hujayrasi. Bu fagosoma deb ataladi. Ikkinchi bosqichda o'sha leykotsitning lizosomasi bilan fagosomalar birlashadi. Bu esa fagolizosoma deyiladi. Bu yerda o'sha leykotsitning lizosomasi bakteriyani parchalab yuboradi. Va mana shu orqali bakteriyalar zararsizlantiriladi va hujayradan chiqarib yuboriladi egzositoz usuli orqali. Demak, bakteriyani birinchi qamrab oldi va o'zining membranasini o'radi, keyin uni lizosoma bilan birlashtirib, parchalab hujayradan chiqarib yubordi. Demak, bu qisqacha fagositoz haqida tushuncha, demak, fagositoz jarayoni mana shu tartibda amalga oshadi. Demak, o'zi fagos degani bu kushanda, ya'ni oziqlanuvchi degan, sitoz hujayra, ya'ni bu hujayrani zararsizlantirish bosqichi hisoblanadi fagositoz. Keyingi qon hujayralarimiz qon plastinkalari, ya'ni trombotsitlar. Trombotsitlar bularning manbasi suyak ko'migi va taloq, mana shu a'zolardan hosil bo'ladi. Shakli dumaloq yoki ovalsimon ko'rinishda. Diametri 3-4 mikrometrni tashkil etadi. Yashash muddati 2-5 kun, xuddi leykotsitlar singari. 1 ml qondagi miqdori o'rtacha 300 ming 400 ming dona. Vazifasi himoya qilish, ya'ni qon ivishi. Biz demak, qon tomirlarimiz zararlanganda qon keta boshlaydi. Va mana shu holatda trombotsitlar qonni to'xtatish, ya'ni ivishi jarayonini amalga oshiradi. Bu ham himoya reaksiyasidir, chunki
qon ko'p ketadigan bo'lsa, bu hayot uchun xavflidir. Demak, mana shu qon ketish jarayonining oldini olib, bizning organizmimizni himoya qiladi. Qon ivish jarayoni qanaqa amalga oshadi? Demak, biz qon tomirimiz biror-bir tashqi va ichki omil ta'sirida zararlanadigan bo'lsa, bu yerda plazma tarkibidagi protrombin oqsili trombinga aylantiradi. Demak, protrombinning trombinga aylanishini trombosit tarkibidagi trombokinaza yoki tromboplastin oqsili amalga oshiradi. Demak, qon tomir zararlandi va qon tomir ichidan, ya'ni aynan trombosit ichidan tromboplastin yoki trombokinaza fermenti chiqadi va protrombinni trombinga aylantiradi. Bu yerda albatta kalsiy ionlari ham ishtirok etadi. Bu demak, qon ivishining aktivatsiya fazasi deb ataladi. Ikkinchi bosqich, bu yerda hosil bo'lgan trombin fibrinogenni fibringa aylantiradi, aynan eruvchan fibringa. Bu bosqich koagulyatsiya fazasi deb ataladi. 3-chi bosqich, bunda erimaydigan fibrin, ya'ni eruvchan fibrin erimaydigan fibringa aylanadi. Bu retraksiya fazasi deb ataladi. Qon uyishi, ya'ni mana shu 3 ta bosqich o'rtacha 3-4 minut davom etadi. Bu yerda dastlabki ivish jarayoni ko'rib turganingizdek protrombin, ya'ni plazma oqsilidan boshlandi. Protrombinning trombinga aylanishini tromboplastin, ya'ni trombokinaza amalga oshirdi. Mana sxemani ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda qon tomir zararlangandan keyin, butunligi, ya'ni buzilgandan keyin bu yerda qonning barcha shakl elementlari paydo bo'ladi. Shu jihatdan trombositlar ham va ular yorilib tarkibidan tromboplastin chiqdi va protrombinni trombinga aylantirdi. Fibrinogenni fibringa va bu erimaydigan fibrin hosil bo'lib, bu yerda fibrin to'ri hosil bo'ladi kalsiy ionlari yordamida. Fibrin to'rini kalsiy ionlari o'zaro birlashtiradi va hosil bo'lgan fibrin to'riga qonning shakl elementlari kelib tiqilib qoladi va bu yerda tromb hosil bo'ladi. Mana shu jarayonlar orqali qon ketish jarayoni to'xtatiladi. Bu jarayon o'rtacha 3-4 minut davom etadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Agar video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishni unutmang.